Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahadjon, yaxshimisiz-ku? Ha, ha, menman. Do'stingiz akalari. Agar vaqtingiz bo'lsa, bir ko'rishsak bo'ladimi? Iye, ha, Rustamjon aka, yaxshimisiz? Rahmat. Agar vaqtingiz bo'lsa, bir ko'rishsak bo'ladimi? Bir ofisga kelib ketsiz bo'lardi. Ha, mayli. Men ham shu yaqin atrofda edim. Unday bo'lsa, birozdan so'ng kirib o'taman. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Juda ham yaxshi bo'ladi. Gaplashib olamiz. Xo'p, bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, Rustam aka, yaxshimisiz? Marhamat, o'tiring. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Rahmat. Tinchlikmi aka? Ha, tinchlik. Ha, birinchi oilangizdan xabar olib turibsizmi? Albatta aka, har oy alimentini to'lab turibman. Ha, shunday deng. Tunov kuni sobiq ayolingiz kelgandi, yordam so'rab. Juda qiynalyapti ekan. Farzandingizni maktabga borgani, hatto oyoq kiyimi ham yo'q ekan. Oyoq kiyim u yoqda tursin, ba'zi bir paytda daftar, ruchka, qalamga ham pul topisha olmayapti ekan uka. O'tgan kuni o'zim ham ko'rdim. O'g'lingiz maktabga borish o'rniga mashina yuvib yuribdi. Ha, bu nima deganingiz? Har oy aliment pulini to'lab turibman-ku. Eshitdim, bundan xabarim bor. Bergan 250 ming pulingiz nima bo'ladi? Axir shaharda 2 ta 3 ta do'koningiz bo'lsa, topish tushingiz yaxshi bo'lsa, bu ish sizga yarashmaydi. Qolaversa, oilangiz bilan ajrashganingizga mana 10 yil bo'ldi. Bu vaqt ichida o'zingiz ham oilali bo'lib, farzandlik ham bo'ldingiz. Bu bolangiz yima, ichaman deganda-ya, bu bergan 250 ming pulingiz nima bo'ladi? Esal o'ylabroq gapiring. Axir bu pulni davlat sud orqali hisoblab bergan. Nega 250 ming pul chiqarib berishganidan xabarim bor. Sizni raqamingizni ukamdan olib turganimda siz to'g'ringizda so'ragan edim. Siz ukam Rasuljonning maktabida ishchi sifatida ro'yxatda turasiz ekan. Xo'sh, nima bo'libdi shunga? Boshida ta'jiblandim. Shunday mol-mulkka ega bo'lib turgan inson maktabda ham shtatda turadimi? Keyin bilsam aliment pulini kamroq to'layman debsiz-da. Rustam aka, meni bu yerga shu gaplarni aytish uchun chaqirdingizmi? Ha, uka, bu nima deganingiz? Bolangizga mehr berib, birinchi oilangizdan xabar olib turing deyapman-da, uka. Yig'ishtirsangiz-chi bu nasihatlarni. Bu nasihatlarni boshqasiga qilasiz. O'zi bularga shu ham kam. Adhamjon, bolangizga otalik mehri kerak. Mana shu muhtojlikning orqasidan o'g'lingiz yomon yo'lga kirib ketsa nima bo'ladi? Adhamjon, Alloh ham sizga rahm qilgan bandasini yaxshi ko'radi. Axir u o'z pushti kamaringizdan bo'lgan bola-ku. Kimdirlar tirnoqqa zor bo'lib o'tadi. Butun umr farzandli bo'lay deb Allohga iltijo qilib o'tishadi. Shuni bilib olingki, uka, bugun xor qilganingizga bir kun zor bo'lasiz. Rustam aka, men biroz shoshilib turdim. Keyin gaplashamiz. Afsus. Nahotki insoniyat shunchalik tuballashib ketayotgan bo'lsa, ota o'z farzandiga shunchalik azobni ravo ko'rsa, jamiyatda bunday odamlar bor ekan, kelajak avlod kimlardan o'rnak oladi? O'ladigan dunyoda nafsiga qul bo'lganlar ham bor. Men afsus. Alo. Dadasi qayerdasiz? Tez yetib keling. Hozir ishxonamni oldidaman. Qizimizning mazasi yo'q, tez markaz. Nimaga bunaqa g'alati gapiryapsan? Tinchlikmi? Bo'ldi, hozir yetib boryapman. Tolipova Madina, qizim shu yerda yotgan ekan. Hozir. Sizni bosh vrach o'z xonasida kutyapti. Assalomu alaykum, doktor. Va alaykum assalom. Marhamat, o'tiring.
Xo'sh, xizmat. Men Tolipov va Madinaning otasi bo'laman. Juda yaxshi. O'zim ham sizni kutib turgandim. Qizingizdan tashqari yana farzandingiz bormi? Doktor, shifokorlar ayolimga shu qizimdan keyin boshqa farzand ko'ra olmasligini aytishgan. Nima gap o'zi, tinchlikmi? Bilasizmi? Bu gapni aytish men uchun og'ir inson sifatida. Ammo doktor sifatida aytishga majburman. Analizlar natijasi shuni ma'lum qilyaptiki, qizingiz og'ir dardga mubtalo bo'lgan. Nimalar deyapsiz, doktor? Nima deganingiz bu? Qizingiz Madina oqqon kasalligiga duchor bo'lgan. Bu kasallikni davosiga tibbiyot ojizlik qiladi. Faqat yaratgan Allohdan shifo tilaymiz. Nahotki Rustam akaning gapi to'g'ri bo'lsa. Agar o'g'limga ham otalik mehrini berib, uning holidan xabar olib turganimda, balki qizimga Alloh mana shunday dard bermas edimi? Agar qizimga biror kor hol bo'lsa, meni naslimni davom ettiradigan mana shu norasida o'g'limdan boshqa hech kim yo'q. Ey Alloh, qizimga o'zing shifo ber. Qilgan gunohlarimni o'zing kechir. Tavba qildim. O'zing kechir. O'zingizni qo'lga oling. Dorilarni olib kelishingiz kerak. Muolaja qilmasak bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shu dorilarni berib yuborsangiz. Hozir. Alo. Dadasi qayerdasiz? Aptekadaman. Xushxabar bor. Qanaqangi xushxabar? Qizimiz sog'lom ekan. Doktorlar boshqa bemorni analiz natijalari bilan adashtirib yuborishdi. Voy, rostdanmi? Rost. Tez yetib keling. Xo'p, hozir yetib boraman. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Yeah.